Итальянский giloslarni ichida eng bandi uzun, kalibrli, qop-qora bo'ladigan gilos navi Sweet Valina bo'ladi, do'stlar. Qaranglar, Xudo xolasa, o'sha Sweet Valinani 2027-yil noyabr oyida Farg'onalik bog'bon kanalidan bemalol sotib olishlari mumkin. Hozirdan заказ beringlar, son chegaralangan. Payvanddagilarimiz kap bilan Vissel payvandlarga, Xudo xolasa, bugundan payvand qilgizyapmiz. Итальянский giloslar O'zbekiston, Qirg'iziston, Tojikiston sharoitlarida zo'r bo'lyapti. Qora, yirik kalibri, yirik giloslardan hisoblanadi. Итальянский giloslarga Sweet Ariana, Sweet Loren, Sweet Gabriel, yana hozir yangi поколения si chiqqan, ularga Sweet Marisa, Sweet Stefani, Sweet Valinalar kiradi, do'stlar. Xudo xolasa, ashlarni olib kelib, mana shu ko'chatzorlarimizda O'zbekistonda ko'paytiryapmiz. Farg'onalik bog'bon kanalidan bemalol sotib olaverasizlar. Laykni bosib, gilosga qiziqqan tanishlarga videoni jo'natib qo'yinglar. Shoshilib qo'yinglar. Soni juda oz qoldi. Sweet Valina navini, Xudo xolasa, 24 avgust sanasida ko'chatzorimizga payvand qilyapmiz. Mana ko'chatni juda baquvvat bo'ladi, do'stlar. Sog' bo'lasizlar.